Hurmatli dostlar, bizda hozirda Nyu-Yorkda uy hayvonlarini, nafaqatgina uy hayvonlari, umuman hayvonlarni dafn etilish marosimi qayerda bo'ladi? Mana shu yerda, bu maxsus bir, demak, qabriston, Regency Forest Pet Memorial Park. Mana shunaqa. Amerikada hayvonlarga nisbatan shunaqa bir e'tibor beriladi, mana marhamat. Mana shunaqa haykallar qo'yiladi. Undagi hayvonlar o'tib qo'ygan paytda bu yerga kirishadi, bu yerda joy tayyor. Mana ko'rib turibsizlar. Agar bu bo'lsa, bu qabr, bu esa joy olinib qo'yilgan. Shu bir joyga kiramizki, mana shu maxsus xona, bu yerda odamlar o'zini o'sha uy hayvonlari bilan bu yerda ko'milishdan oldin xayrlashishadi. Va bu yerda bir tanishimi kuchuchasi olamdan o'tib qoldi. Hozirda shu xonaga kiramiz va u yerda mana ko'rasizlar, maxsus xona, maxsus qabr, bemalol kirib o'sha hayvonlar bilan xayrlashish mumkin. Bu narsani hozir birgalikda tomosha qilamiz. Американцы такие люди, которые заботятся об этом. Понятно. А вы до этого других животных твоих тоже хоронили, да? Питомцев? Здесь? На кладбище? Да, 6 лет тому назад девочку хоронила. Да? Заказывала розовый гробик. Очень довольна. Здесь очень чуткие люди, очень душевные. Здесь нет людей, которые работают черствыми душами. Понятно. А потому там... что все, вот, все воздается обратно. Да. И люди в других странах или где угодно должны понимать, что животные дарят любовь искреннюю, верную, преданную. И мы должны быть точно такие же. Ну, я думаю, это очень показательно. Спасибо вам большое. И разрешили нормально. И все у вас будет хорошо. Дай Бог вам здоровья. Таких людей, как вы, побольше. Ну, самое главное, давать своим животным должность такую, как они заслуживают. Если не ошибаюсь, вот там есть могила лошади, да? Да. Лошадь захоронили, да? Да, и в понедельник тоже привезли лошадь на похороны. Я думаю, мы сейчас покажем могилу лошади. Да, и склеп, и там, там, там большое кладбище, там вы можете посмотреть все, что угодно. Мы шунда махсус бир бюро. Bu yerda nafaqatgina qabrlar, ya'ni skeletlar ham bor. Mana bu skelet masalan. Mana bu yerda otning qabri. Otning qabrini qachon ko'rganmisizlar? Mana shu yerda mana otning qabri. Butun o'sha butun Nyu-York shtati uchun bu qabristonni o'tgan yili maxsus bir ro'yxatga qo'shishdi, ya'ni tarixiy obidalar ro'yxatiga. Nima uchun? Chunki hayvonlar ham bu yerda o'sha Amerikada nihoyatda qadrlanadi va ularning qabrsoni ham albatta qadrlanadi. Nolni aytib o'tganda mana maqtovlar, masalan, o'sha aytib o'tganda joyining o'zi $1,600. Shuning uchun ham mana shunaqangi joy, umumiy jarayon $3,000 deyapti. Nol qabri. Qachondir kuchuklarni dafn ettirish marosimida janrda deb ayta olmayman, umuman dafn ettirish marosimida ishtirok etganmisizlar? Manimcha yo'q. Mana hozir shu narsani ko'rasizlar. Bundan oldin xayrlashuv jarayonini ko'rdinglar. Hammasi bu yerda faqat hayvonlar. Hayvonlar bu yerda odam yo'q. Mana marhamat. Lyosha uchun xabar. Amerikada o'z uy hayvonlarini, kuchuklarni, mushukchalar, tiqqichonlar, toshbaqalar hammani dafn qilish marosimi mana shunda bo'ladi.
Америкада 10 хил хайван бар, уларни уйда демак ушаш мумкин эмас. Бу спрткенлар 10 сантиметрдан катта бўлган тошбақалар, кит, шерлар, арслонлар, илонлар ва бундан ташқари яна бир 200 та хайвонлар бор. Уларни уйда ўқилмайди. Қолганларни эса сиз энг яхши кўрган хайвонингиз қанақа? Ўшани менга шарт сифатида қолдирсангиз, мен ҳам ўзимга сизга ёқтираман. Ўзи бу нарса тўғрими ёки нотўғрими? Нима деб ўйлайсиз, савол? Уй хайвонларини айнан мана шунақанги жараёнларда, мана шунақанги маросимдан ўтказиб, махсус бир қабрстонларга. Бу борада Стивен Кинг ажойиб бир асари бўлган Корбишида маҳсуси бўлди. Ўша китобни ўқиманмисизлар? Ўқиганмисиз ёки ўқиманмисизлар? Ушбу саволимга илтимос жавоби мана шу видеога комментарий сифатида қолдирсангиз, нур устига аломат бўлади. Mana biz haligacha o'sha hayvonlarni qabristondamiz tinyapti. Ko'rib turibsizlar, mana bu yerda mana bir quyyas deb yozilgan kitoblardan ko'rayapman. Mana Cheng Gai mana bu yerda biz turgan joyda asosan mana shu yer, uchuvchilar va mushukchilar. Endi bu joyga kirdik. Sal teparoq e'tibor bersanglar, bu yerda faqatgina otlar, faqat otlarni qabristondamiz mana shu yerda. Kim oti bo'lgan bo'lsa, o'sha oti yashab o'tgan. Demak, mana shu yerga agar o'lgandan keyin bu yoqqa kelib, demak, dafnlanish marosimi o'tkaziladi. Qushchalar agarda misolchi mana qushchalar qo'yiladi, nimagadir mushukni haykaliga. Menimcha bu mushuk hayot bo'lgan paytda juda ham qushchalarni yaxshi ko'rgan edi. Qabr toshlariga so'zlar qaraydi. Yozladi-yu o'sha dildan gaplar deydi. The shadow of the most ancient talent I've ever had, the privilege of knowing you, you will love and always will be. Mana qabrlar, mana otni qabrlarga ko'rsatadigan joy, mana bu yoqqa qarab ketiladi, mana otni qabrlari ko'rsatadi, mana bu yoqqa qarab ketiladi. Ishuman bu yerdan boshqa faqatgina otlarni qabrlar. Bu yerda faqat shu bu Amerika davlatlari bu migrantlar davlati va ayniqsa Nyu-Yorkda juda ham ko'p boshqa davlatlardan kelgan odamlar bor. Bu yerda mana nafaqatgina o'zbek amerikaliklarning o'zi, balki mana qarang, Naomi va Ferrari. Mana ular ham qanaqa ko'rib turibdi. Ular rus, lekin amerikalik emas, lekin baribir shu madaniyatga ular e'tibor qilishadi. Mana star, yulduz. Hamma xabarga e'tibor bering. Tozaligini qaranglar. Akkurat, tozalangan, hammasi yig'ishtirilgan. Bu yerda maxsus odamlar juda ham katta oylik olishadi. Mana shu yerda chiroyli qilib odatda paketlar saqlash uchun. Mana endi bu yerga kelamiz. Bu yerda mana qaysi hayvonlar bu yerda dafn etilgan bo'lsa, qachon qaysi yillari, mana ularning ismlari yozilgan. Mana shundoq. Endi bizga balkim bu boshqacha ko'rinar, balki boshqacha eshitilar. Lekin bu haqiqat Amerikada uy hayvonlariga mana shunaqangi e'tibor beriladi. Endi bu qabr esingizda, otni qabri va bu yerda kim tomonidan mana shu mana the Tarzi family, shu Tarzi oilasi uchun bu ot nihoyatda qadrdon bo'lgan va shuning uchun ham uni demak dafn qilish marosimi mana shu yerda bo'lgan. Bu yerda qabrlarni narxlari o'sha 500 dollardan boshlanadi va eng qimmati 25 ming 30 ming dollar. Eng qimmat qabrlardan biri aynan mana shu qabr hisoblanadi, chunki ot bu yerda dafn etilgan, bu yerda uni haykali va eng markazda, eng kirurishda turibdi. Shuning uchun o'sha qabrni qayerga
qayerda joylashganligiga qarab ham bu yerda narx-navo belgilanadi. Demak, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganasiz va Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasiz degan umiddaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.